gap aytmoqchiman. Seni uchratganimdan keyin hayotim butunlay o'zgarib ketdi. O'tirsam ham, tursam ham xayolimda sensan. Avvallari ishga umuman bormasdim. Ko'chadan uyga kelmasdim. Hozir hammasiga ulguryapman. Ko'chaga chiqishga ham, ishga borishga ham. Sen meni ko'zimni ochding. Dilnoz. Seni sevib qoldim. Kamron aka, bularning hammasi o'tkinchi narsalar. O'tib ketadi. Yo'q, o'tmaydi. Sizga to'g'ri kelmayman. Siz hammasini bilmaysiz. Nimani bilmayman? Hammasini bilaman. Daftarchaga hammasini yozmaganman. Menga umuman farqi yo'q. Nimaki bo'lib o'tgan bo'lsa, hammasiga ko'z yumaman. Faqat menga turmushga chiq. Yo'q, unaqa qila olmayman. Nimaga qila olmaysan? Sababi nima? Gapir. Men turmushga chiqib ajrashganman. Qani ayting-chi, bularni daftarga yoza olamanmi? Hayotim o'xshamagan. Menga baribir. Men senga uylanaman. So'z beraman. Buni hech qachon seni yuzingga solmayman. Tushundingmi? Menga ishon. Siz bu yerda nima qilyapsiz? O'zim shunchaki tushib ketayotgandim. Demak, hammasini eshitdingiz-a? Demak, eshitgansiz. Kechiring xo'jayin, yolg'on gapira olmayman. Ha, eshitdim. Xo'sh. Nima deysiz? Men to'g'ri ish qilyapmanmi? Nima desam ekan? Ko'ngil sizniki.